Это видео. Assalomu alaykum. Mana kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bizada ishlab chiqarishlar bor. Termotravertin orqasida 3 santimetr pukek bo'ladi. Mana bunaqa крепление agraflari bor. Devorga otib qo'yiladi. Mo'yishi qishda issiq, yozda muzdek bo'ladi. Ekonom gaz pazlari paziga to'g'ri keladi. Tosh, mo'yishi, слоновой kosti ranglari bilan. Tayyor mahsulot har doim bor. Mana terilgan mana bunaqa jimchuk ranglarimiz ham bor. Stilda. Mana shunaqa pazi bilan to'g'ri keladi. Mana bu yerda mana o'zimizga terayotganimizda boshqa obyektlarimiz ham bor. Rangi o'zgarmaydi, o'zini tabiiy ranglari bilan. So'kullarga ham bor chiqarilgan mahsulotlar. Ko'rinishlari juda ham go'zal. Murojaat uchun to'qson to'rtlik to'qqiz yuz o'ttiz sakkiz yigirma olti nol to'qqiz bemalol qo'ng'iroq qilsanglar bo'ladi. Shahar bo'yicha dastavkamiz bepul. Buni любой kafel tergan odam qilsa bo'laveradi. Kafelnikli и tepasida agraf bilan yana kreplenasi bilan qotirib ketiladigan naslak suluchiylari bor. Sokul mahsulotlarimizga mana bunaqa keyiga qo'yiladigan Versace'lar ham bor. Mana shunaqa chiroyli holatida juda ham go'zal turadi. Xohlasa mana bunaqa dekorativniy kamin yangi chiqqan stillarida tabiiy ranglari bilan o'zini rangi mana bunaqa so'kulga yana mana bunaqa toshlarimiz ham bor mahsulotda. Qalinligi 3-4 santimetrda bo'ladi. So'kulga ham, devorlarga ham mo'yishi ketaveradi.